Assalomu alaykum, Vodiy Chorva kanalimizning ashaddiy obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday gigant so'liq ishqibozlari. Obunachilar, bugunga qo'ylarni zo'rlardan yetib keldi. Yangi partiya qo'ylarni zo'rini, dahshatini ishqibozlariga zo'rlaridan. Bu qo'ylar qayerga keldi desalaring, Muboshir akamizni xonadonlariga kelganmiz. Muboshir aka, Charchamay. Kanallar yurgizyapsizmi? Yurgizyapmiz. Kanalimiz rivoji uchun bittadan laykni bosib tursa, qo'ylar narxini arzon qilib beradi. Narxi Bu arzon kanalda bo'ladi. Qo'ylar narxi arzon chiqadi. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turishsa, Ilyosbek ukamizni kanalidan telefon qilyapmiz desa, narx 500 ming 500 ming o'tib beradi. Bo'ldi. Xohlasa Qo'ylar ko'rsating, 70 tacha qo'yimiz kelgan, yangi partiya, o'ta yirik великан laridan. O'ta zo'rlardan ekan. O't ichiga ziyod. Bu qo'yni qaranglar. O'ta zo'rlaridan yetib kelibdi. Mana hammani yuzlari zo'r ekan. Hamma yo'g'i tiniq, Ilyosbek. Jonivorlar mana. Bitta oq ayig'i ham bor ekan, ha, Boshir aka. Mana jonivor. Xohlasa qo'ylarni zo'r. Mana shu qo'y ham Qo'zi bu. Ilyosbek, mana shu qo'yimiz qo'zi. Qo'zimi, Boshir aka, bu? O'ta zo'rlardan. Haqiqiy go'zallaridan kelgan. Bu ikkalasi bir guruhmi, Boshir aka, bular? Ikkovi bir partiya, bitta keldi da, xohlasa obunachilaringizga yengil narxda bitta sotamiz, Ilyosbek. Bitta sotiladi xohlasa. Kanalni rivoji uchun laykni bosib, otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turishsa, narxlar bor-u. Mana narx pachaqlayman narx. Sinadi. Bo'ldi. Bari ko'rsataman mana qo'ylar. Ayda 23 ta, ag'ida 20 ta. Bag'da 23 ta, ag'ida 20 ta. Ikki qora 43 ta ekan. Qo'ylarni zo'ridan mana. Ikki odamga bor-u. Narx sinadi. Mana shu nomerga aloqaga chiqishsa. Ha. Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasiz obunachilar. Kanalni rivoji uchun bittadan laykni bosib tursinlar turishsa, mana bu qo'ylarimiz ham bor. Yengil-yengil narxlarda qo'yimiz ko'p. Bo'ldi. Xohlasa mana qo'ylar. Bu qo'ra ham yaxshi qo'ylar ekan mana. Ayriga junni olib qo'yishibdi mana. Pardozandalini 11 ta qo'yishibdi. bayda. 11 dona, bir dona qorasi bor ekan, ha, qora pandasi. Kashtanidan bor, великан idan. Ha, zo'ridan. Bugun yirigini olaman deganlarga yaxshilar kelgan. Yaxshilar kelganda xohlasa. Puli yengilroqlarni olaman deganlarga ham bor. Mana bu yerda 8 ta, 7 ta qo'yimiz bor. 7 ta bag'da ham bor ekan. 4 dona bag'da, 4 3 dona bag'da ekan. Yengil narxda qilib chiqaramiz. Narxi вообще arzon bo'ladi, Boshar aka. Aytib ketaylik-a. Narxi narxini aytaylik. Uchovlog'inga o'tma-o'tma bular hurkak. Uchovlog'inga Mana. bitta narx aytaman, jo'nat deyishadi. 6 300 dan ket. 6 million 300 ming so'mdan. Реальный narx. Real narx. 6 million 300 ming so'mdan. Telefon qilaverasizlar. Hamma yo'g'ini olib qo'yildi mana. Qo'ylar 80 oshib. 80 osh qo'ylar zo'r ekan mana shu qo'ylar. Bular 7 milliondan 4 ta. Va 4 dona 7 milliondan mana. Simjo'llardan bir dona qorasi bor ekan, 3 dona sarig'i. Mana. Simjuni bor ekan. Bitta yerigini olaman degan odam aloqaga chiqsin, bugun ish bitadi. Xudo xohlasa qo'ylar zo'ra ketdi. Aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa. Mana bu Boshar bittasini ekanlar. olaman uka. Men yaxshi ko'rolmadim videoda deyishsa, alohida video qilib o'zlariga tashlab beraman. Bo'ylarini o'lchab, mana metr usha bo'lmayapti hozir. Bo'ylarini o'lchab o'zlariga tashlab beraman. 10 bittasini olsa 7 million 300 dan. 7 million 300 dan. Rost qiladi. Mo Общий hammasini olaman degan odamga ikkita qo'zi bonus. Ikkita qo'zi bonus, реальный. Qo'zini bonusga beraman, jo'natib yuboraman. Pachaq emasmi qo'zilar? Yo'q, qo'zilar sutga to'ygan qo'zilar. Ammo mo qo'ylar yuzlari, gavdalari o'ta boshqacha ekan mana shu qo'ylar. O terilishini qaranglar jonivorlar, sifatlari o'ta zo'rani ishqildi. Bir dona bodamguli ham bor ekan. Mana shu qo'zi ham yaxshi qo'y ekan, mana shu qo'y ham Boshar aka. Qaynaqalarni ajratib 1000 dollardan chiqaraymikin deyapman. Yo, hammasi Arzon bo'ladi. оптом ketsin, Boshar aka. Obunachilar. Hammasi оптом ketadi. Hammasini оптом ga olinglar, xohlasa yutasizlar. Mana shunaqa oq pandalaridan ham bor ekan mana. Ham ketaveradi оптом narxda. Zo'rlardan yetib kelibdi. Yangi partiya ekan mana. Qo'ylar zo'r. Bitta keldi, bitta sotamiz, pul bo'shatishdi. Bo'ylari qanaqa, Boshar aka, bu 43 tani? Bo'ylari 80 dan 90 gacha. 80 dan 90 gacha. Yoshlarichi? Qo'zidan 6 tishgacha. Eng kattasi 6 tish. Eng kattasi Mayda 6 tishi tish. 8 tasi yo'q. Mana shu qo'ylar qo'zi mana mana. Ha, pardozandoz bo'lmabdi, Boshar aka, bular. Soat bo'ldi kelganiga. 2 soat bo'ldi. Ham to'ygani yo'q. Buni qo'y qo'zi. Buni qo'y qo'zi. Mana bu qo'y ham qo'zi. Qo'zisi ko'p 15 ichida. tacha qo'zisi bor. 5 ta 6 2 tishi bor. Qolgani 4 tish, 6 tish. Tishi yo'q, 8 tasi bo'ladigan bo'lsa, vazan qaytarishaveradi, o'zimga qolaveradi unaqasi. Bu Bu qo'ylar gavda boshini qara. Qo'ylar gavda zo'r ekan. Rostmana charchovi ham chiqmadi. Charchovi chiqib qonni chiqarsalar, endi xohlasa bular Mana bu qo'y. fil bo'lib ketadi Mana jonivorlar. shu qo'y ham o'ta katta qo'y. 4 tish bo'lsa kerak mana shu. 90 chiqargan ham mashina ham bo'yi Boshir aka. Qo'zi ekan mana. Hali qo'zichoq ekan, o qaranglar, hurmatchilar mana. Jonivor. Mingdan ketyapti mana qanaqa оптом ga yengil. Оптом ga kelishtirib beramiz, Boshir aka, bular. Olsa 43 tasiga narx O, aytaman. qarang. Narxni eshitib borib, сразу nomerga telefon jo'nat deyishadi. Bo'ldi, narx qancha, Boshir aka? 10 million, 9 million, 8 million ham yo'q narx. Qanchadan? 7,5 milliondan bir joyga odamga ketdi. 7 million 500 ming so'mdan реальный narx. Telefon qilsa ish bitadi. Bu kichkina bola gapiryapti ekan, odamlar ahmoq qilyapsanmi degan gaplar bo'lmasin ammo. Kommentariyaga qo'llab-quvvatlab yozib tursin. Реальный bo'layotgan narsa narxini arzon qiladi. Xo'sh, mash qo'yam o'ta polvon Bosh qo'y. qo'ylar odamda solishtirib kelishadi. Agar narx qimmat qo'yibsan deydigan bo'lsa, arzonlatib beraman. Elga solishtirib ko'rib olishaveradi. Mana, mash qo'ylar narxi arzon bo'ldi, obunachilar. Shoshilamiz. Bitadida. Bitta ikkitaga ham sotilaveradimi, Boshir aka? Sotilaveradi. Bitta ikkitaga ham sotilaveradi, mo qo'yinglar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa Boshir akamda qo'yiladi. Zo'rlari chiqaveradi. Egazaklaridan bor, qo'ydi o'ta ko'p. Ekazashga qo'zilardan to'ber desa to'berasiz, Boshir aka? Mana qo'ydi qarang. 4 tish qo'ydi. 4 Mana kishi. buni junini olib qo'ysa, aka 2000 deyapti-da bolalar. Bizda mashina ham ketdi 7,5 ga. Mashqu ham ketaveradi 7,5. Mashina o'zidan ham 5-6 million foyda qilib olishibdi. Nimaki buni 15 millionga sotyapti bolalar. 7,5 million оптом narxda. Junni olib Qo'ydi qarang. bitta bola silab tursa 15 million deyishyapti, Boshir aka. 2000 deyishyapti. 7,5 million olishsin 43 tasini. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar mana shu nomerga mana. 77lik 102 31 02 99lik 147 91 90 147 71 90. 71 90. Bu qo'ylar mana. 20 ta olaman deb telefon qilishsa ham ketaveradi 20 tasi ham. 20 tasi ham. Devomayman. O'rtasini shunday tayoq tashlasa ham ketaveradi. Qolgan tomonini uyga olib kirib ketaveraman, yoqqan tomonini olib ketishaveradi. Bir-bir. Laykni bosib, kommentariyaga yaxshi fikrlarni qoldirib turaverasizlar. Sog' va salomat bo'linglar. Videolarimiz davomida xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Laykni bosib, Laykni kanalga bosib. obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib turishsin. Xudo xohlasa narxlar arzon bo'ladi. Qo'ydi soni ko'p, kelaverasizlar. Zakazsa ham tashlab beramiz.